Finlandiya 5,5 milliongina aholiga va dunyodagi eng gigant tajovuzkor qo'shinga ega davlat. Bunday qo'shindan himoyalanish uchun faqatgina armiya va harbiy texnikaga tayanib bo'lmaydi. Shuning uchun Finlandiya yer ostida yana bir davlat barpo etdi. Bu favqulodda holatlarda deyarli butun aholini sig'dira oladigan bunkerlar tizimidir. Ularning soni 50 mingtadan oshiq. 1939-yilda Sovet ittifoqining tanklari va bombardimonchi samolyotlari Finlandiya hududiga bostirib kirdi. Tarixga qishki urush nomi bilan muhrlangan bu mojaro 105 kun davom etdi. Oxir-oqibat 1941-yil martida imzolangan tinchlik shartnomasiga ko'ra Finlandiya hududining qariyb 10% Sovet ittifoqiga berishga majbur bo'ldi. O'shanda fin xalqi eng katta tarixiy saboqni olgan. Ya'ni, agar qo'shning tajovuzkor bo'lsa, doim urushga tayyor tur. Aks holda mustaqilligingni osongina boy berasan. Ushbu ko'rsatuvimiz mobaynida Finlandiyaning asosan Rossiyadan himoyalanish uchun bunyod etilgan qudratli mudofaasi haqida so'z yuritamiz. Finlandiya uzoq yillar davomida betaraflik siyosatini yuritib, Moskva bilan ziddiyatga bormaslikka harakat qildi. Jumladan NATOga ham qo'shilmadi. Biroq 2022-yilda Rossiyaning Ukrainaga keng ko'lamli bosqini bu muvozanatni bir kechada izdan chiqardi. Urushning dastlabki oylarida Vladimir Putin o'zini Rossiya imperiyasiga asos solgan Pyotr I bilan taqqosladi va go'yoki uning merosxo'ri sifatida zimmasida tarixiy vazifa borligini aytdi. Bu juda aniq signal. Ya'ni Moskva Ukraina bilan cheklanmoqchi emasdi. Putin sobiq imperiya hududlarini, jumladan Boltiq bo'yi davlatlarini ham Rossiyaga qaytarishni maqsad qilgandek taassurot uyg'otdi. Tarixda bir asr mobaynida Rossiya imperiyasi tarkibida bo'lgan, biroq 1917-yilda rasman mustaqillikka erishgan Finlandiya uchun Putinning bunday nosog'lom qarashi jiddiy xavf tug'dirardi. Ushbu tahdidga qarshi Finlandiya avvalambor NATO eshigini taqillatdi. Kreml bunga darrov javob qaytardi. Putinning iddaosicha, Fin davlatining NATOga qo'shilayotgan Rossiyaga ochiqcha tahdid va shimolda yangi front ochilishga olib kelar ekan. Shunga qaramay Finlandiya 2023-yil 4-aprelda NATOga a'zo bo'ldi. So'ngra mudofaa byudjetini rekord darajada oshirdi va armiyasini tubdan modernizatsiyaladi. Davlat mudofaa byudjetidagi eng yirik xarajat havo kuchlariga to'g'ri keladi. Finlandiya 2021-2022-yillarda qiymati 8 milliard yevrodan oshadigan shartnoma asosida 64 ta F-35 qiruvchi samolyotini xarid qildi. Shu davrning o'zida mamlakat AQSh bilan keng qamrovli mudofaa sohasidagi hamkorlik bitimini ham imzoladi. Endilikda AQSh harbiylari Finlandiyadagi harbiy bazalardan foydalanishi va mamlakat hududiga harbiy texnika hamda jihozlarni joylashtirishi mumkin. Shuningdek, Finlandiya Yevropadagi eng qudratli artilleriya kuchlaridan biriga ega. Uning tarkibi hujumlarni qaytarishga shay turgan 700 ta gaubitsa, 700 ta og'ir minomyot va 100 dan ortiq o't ochish reaktiv tizimlaridan iborat. Shuningdek, harbiy xarajatlarni 7 milliard dollardan 2032-yilga borib 12 milliard dollargacha oshirish rejalashtirilgan. Finlandiya Rossiya bilan chegaralarini mustahkamlamoqda. Kreml chegarada migrantlardan bosim o'tkazish vositasi sifatida foydalangach, Finlandiya 2023-yil oxirida sharqiy sarhadlarini butunlay yopdi. Shundan so'ng o'sha chegara bo'ylab odam va hayvonni farqlay oladigan kameralar hamda ilg'or datchiklar bilan jihozlangan 200 kilometrlik ulkan mudofaa to'sig'ini qurdi. Bu orada yana bir bahsli qaror qabul qilindi. Finlandiya 2025-yil aprelda Polsha va Boltiq bo'yi davlatlari singari piyodalarga qarshi minalarni taqiqlovchi Ottawa konvensiyasidan chiqishga qaror qildi. Buning sababi aniq edi. Ushbu konvensiya ishtirokchisi bo'lmagan Rossiya Ukrainada nimalardan bemalol foydalanmoqda? Finlandiya mudofaasining asosiy kuchi inson resurslari. Finlandiya majburiy harbiy xizmatdan hech qachon voz kechmadi. Mamlakatning 24 ming kishilik doimiy armiyasi nisbatan kichik bo'lsa-da, davlat urush sharoitida 280 mingdan ortiq askarni safarbar qila oladi. Zaxira kuchlari 870 ming nafardan oshgan. Hukumat rejasiga ko'ra 2031-yilgacha mazkur ko'rsatkich 1 million nafarga yetkaziladi. Bunga erishish maqsadida zaxiradagi harbiylar uchun yosh chegarasi hatto 65 yoshgacha oshirildi. Finlandiyalik erkaklarning qariyb 80% harbiy xizmatni to'liq o'taydi. Umumiy aholi soni 5,5 million atrofida ekanini hisobga olsak, mamlakat aholisining qariyb 5%ni harbiy jangovar harakatlarga safarbar qilishi. Eng keskin vaziyatlarda esa bu ko'rsatkichni 16% dan oshirishi mumkin. Qolaversa, uning armiyasi Yevropadagi eng qudratli artilleriya hamda
o'q-dorilar bilan to'liq ta'minlangan omborlarga ega. Eslatib o'tish kerak, Finlandiya noqulay tabiiy iqlim sharoitlari o'lkasi. Bu yerda qishki harorat ba'zan -18 darajadan ham pastlaydi. Mamlakatning ko'plab hududlari, masalan, shimoldagi Laplandiya yiliga o'ta qalin qor bilan qoplanadi. Hukumat askarlarini mana shu og'ir Arktikaga xos sharoitlarda jang qilishga tayyorlaydi. Finlandiyaning eng noyob qalqoni yerosti bunkerlar tizimidir. Bugungi kunda butun Finlandiya hududi ostida 50.500 dan ortiq fuqarolik mudofaasi bunkerlari bor. Ular mamlakat aholisining naq 85% yer ostiga joylashtirish imkoniga ega. Boshqacha aytganda, Finlandiya tom ma'noda o'zining tagida ikkinchi bir mamlakatni barpo etgan. Ayniqsa poytaxt Helsinki alohida diqqatga sazovor. Shahar ostida 5500 ta bunker mavjud bo'lib, urush boshlansa 1 millionga yaqin kishini sig'dira oladi. Poytaxt aholisi 694 ming kishi ekanini hisobga olsak, ular shahar aholisini joylashtirishdan tashqari yana qo'shimcha o'rinlarga ham ega. Bu bunkerlar oddiy beton yerto'lalardan iborat emas. Aksariyati nafaqat oddiy bombalar, balki kimyoviy gaz suzib chiqishi, hatto yadroviy hujumlardan ham himoya qila olishi aytiladi. Bunkerlarning katta qismi ko'p qavatli uylar va ofislar ostiga qurilgan kichik temir beton xonalardan iborat. Mustahkam va xavfsizligi bilan butun dunyoda ajralib turadigan yana bir alohida bunkerlar tizimi ham mavjud. Masalan, Helsinkidagi yirik Merihaka bunkerini olaylik. Qattiq granit qatlamidan taxminan 25 metr chuqurlikda bunyod etilgan bu majmua 15 ming kvadrat metr maydonni egallaydi. Uning kirish qismi zarba to'lqinlari, radiatsiya va kimyoviy moddalar ta'siriga chidamli bo'lgan ulkan po'lat eshiklar bilan himoyalangan. Ichkarida o'zining elektr generatori, suv zaxiralari, tibbiy jihozlar va yadroviy changni filtrlovchi maxsus havo tozalash tizimlari mavjud. Eshiklar yopilgach, bunker tashqi dunyodan mutlaqo uzilgan holda yashay oladi. Zarurat tug'ilsa, u 6000 tagacha odamni sig'diradi. Umumiy Finlandiya bunkerlarining eng katta afzalligi ikki maqsadga mo'ljallanganligidir. Masalan, Merihaka majmuasi hozirda sport zali va bolalar maydonchasi sifatida foydalanib kelinadi. Ya'ni bunkerlar tinchlik davrida bo'sh turgani yo'q. Ular shahar kundalik hayotining ajralmas qismiga aylangan faol maskanlardir. Ular doimiy foydalanilgani tufayli yaxshi saqlanadi. Bundan tashqari, shahar iqtisodiyotiga ham foyda keltiradi. Butun tizim 72 soat qoidasiga bo'ysunadi. Qonunga ko'ra, tinchlik davrida fuqarolik maqsadlarida ishlatilayotgan har qanday bunker favqulodda holat sodir bo'lsa, uzog'i 72 soat ichida bo'shatilib, to'liq funksional boshpanaga aylantirilishi shart. Shu tariqa Finlandiya urushga tayyorgarligini kundalik hayotning ichiga yashirib qo'ydi. Shuncha tayyorgarlikdan so'ng tabiiy bir savol tug'iladi. Haqiqiy urush yuz bersa, bunkerlardan iborat yerosti shahri chindan ham ishlaydimi? Ukrainadagi urush bu savolga allaqachon javob berdi. Rossiya Ukrainada yuritayotgan strategiyasi Finlandiya o'nlab yillardan beri tayyorlanib kelayotgan ssenariy bilan deyarli bir xil. Moskva frontda oldinga siljiy olmay qolgan paytlarda hujumlarini fuqarolik infratuzilmasiga qaratmoqda. Ukrainaliklar esa metro bekatlari, yerto'lalar va yer osti avtoturargohlariga tushib jon saqlashga majbur bo'lmoqda. Bu voqelik uzoq vaqt eskirgan deb hisoblangan qarashlarni butunlay o'zgartirdi. Sovuq urushdan so'ng aksariyat yevropalik mutaxassislar zamonaviy muhoribalar endi oldingidek bo'lmaydi. Shu sababli bunkerlar qurish almisoqdan qolgan g'oya deb hisoblagan. Biroq Rossiya Ukraina urushi barchaga bitta haqiqatni ko'rsatdi. Yer ostiga berkinish hamon samarali himoya usulidir. Finlandiya uchun Rossiya tahdidi uzoqdagi ehtimoliy yoki quruq nazariy munozara emas. Mamlakat allaqachon Moskva bilan amalda qarama-qarshi turibdi. Rossiya harbiy samolyotlari so'nggi yillarda Finlandiya havo hududini bir necha bor buzdi. Mudofaa vaziri Antti Hakkinining aytishicha, mamlakat bunday qoidabuzarliklarning har birini jiddiy qabul qilgan va alohida tekshirgan. Joriy yil mart oyida ham noma'lum dronlar Finlandiya havo hududiga kirgani kuzatildi. Boltiqbo'yi mintaqasida esa keng ko'lamli GPS signallarini to'sish holatlari yuz bermoqda. Taxminlarga qaraganda bu holatlarni Sankt-Peterburg, Kaliningrad hamda Pskov hududlaridagi elektron tizimlar keltirib chiqaryapti. Bu hodisalar Finlandiyaga ham bevosita ta'sir ko'rsatdi. 2024-yil aprel-may oylarida mamlakatning milliy aviakompaniyasiga tegishli 2 samolyoti GPS signali buzilgani sabab Estoniyaning Tartu shahriga qo'na olmagach, ushbu yo'nalishdagi parvozlarni bir oyga to'xtatishga majbur bo'ldi. Urush boshlanganidan buyon mintaqada shunga o'xshash qariyb 80 ta hodisa qayd etilgan. Rossiya haqiqatan yangi urushga tayyorgarlik ko'ryaptimi? Shimoliy va Boltiqbo'yi davlatlari tillarida kompaniyalar o'tkazgan qo'shma surishtiruv
Rossiya Finlandiya chegarasi bo'ylab yirik harbiy infratuzilmani kengaytirayotganini aniqladi. Bir qancha muhim dalillar mavjud. Rossiyaning avtonomi bo'lgan Kareliya Respublikasi poytaxti Petrozavodskdagi yillar davomida garovsiz qolgan garnizon qayta tiklanmoqda. Mazkur bazaga Leningrad harbiy okrugiga qarashli 44-armiya korpusi joylashtiriladi. Surishtiruvlarga ko'ra, hududdagi harbiylar soni 3000 nafardan 15000 nafargacha oshirilishi kutilmoqda. Rejaga ko'ra, bu yerda kazarmalardan tortib harbiylarning oilalari uchun turar joygacha bo'lgan 50 dan ortiq obyekt barpo etiladi. Har biri 50 tagacha zirhli texnikani saqlash imkoniga ega ulkan omborlar Petrozavodskda bunyod etilgan. Bundan tashqari, Murmansk viloyatining Kandalaksha shahrida artilleriya brigadasi uchun harbiy majmua qurilmoqda. Chegaradan atigi 60 kilometr uzoqlikdagi Kamenkada esa 2000 nafar askarni sig'diroladigan 130 dan ortiq harbiy chodirlar tiklangan. Hisob-kitoblarga ko'ra, ushbu qayta tashkil etish ishlari yakunlangach, Finlandiya chegarasi yaqinida 80 ming nafargacha rossiyalik harbiy joylashtirilishi mumkin. Shunday bazalardan biri Kareliya bo'ynidagi Sapyorniy posyolkasida joylashgan bo'lib, bu oddiy hudud emas. 1939-yilgi Rossiya va Finlandiya o'rtasidagi qishki urushning eng qonli janglari aynan shu bo'yinda bo'lib o'tgan. Finlar katta yo'qotishlar evaziga ushbu mudofaa chizig'ini saqlab qolgan va mamlakatini bosib olinish xavfidan asragan. Bugun esa Rossiyaning suzib yuruvchi ponton ko'priklar bilan jihozlangan jangovar muhandislik bo'linmalari aynan shu hududga joylashtirilmoqda. Boshqacha aytganda, daryo va ko'llardan tezkor o'tishga mo'ljallangan bo'linmalar Finlandiyaning zaif o'tish nuqtasi ro'parasida saf tortmoqda. Finlandiya Milliy mudofaa universiteti mayori Yuha Kukolaning fikricha, agar Rossiya chegarada yangi temir yo'l tarmoqlari va yuk ortish terminallarini qura boshlasa, aynan o'shanda jiddiy e'tibor qaratish kerak. Chunki dushman armiyasi og'ir zirhli texnikasini front chizig'iga olib borish uchun avvalo temir yo'l infratuzilmasiga muhtoj bo'ladi. Yana bir muhim jihatga e'tibor qaratish kerak. Rossiya Finlandiya chegaralarida ko'pchilik bilmaydigan Finlandiyaning eng kuchli strategik ustunligi bor. Bu ustunlik ruslarning Kola yarim orolidir. Finlandiyaning Laplandiya hududidan shimoliy sharqda joylashgan ushbu yarim orol Rossiyaning yadroviy tip turish strategiyasining yuragi hisoblanadi. Bu yerda Rossiya Shimoliy floti va yadroviy suvosti kemalarining asosiy bazalari joylashgan. Aynan shu holat Moskva uchun jiddiy zaiflikni hosil qiladi. Agar NATO va Rossiya o'rtasida urush boshlanib ketsa, finlar shunchaki mudofaada qo'l qovushtirib o'tirmaydi. Aksincha, ular qarshi hujum boshlab Murmansk tomonga siljishi mumkin. Hatto Sankt-Peterburg bilan Murmansk o'rtasidagi ta'minot yo'llarini uzib, Rossiyaning shimoldagi butun yadroviy infratuzilmasini logistik jihatdan yakkalab qo'yish imkoniyati mavjud. Bundan tashqari, Finlandiya endi yolg'iz emas. So'nggi oylarda NATO tarixda ilk bor Finlandiyaga doimiy jangovar guruh joylashtirishga qaror qildi. Mudofaa vaziri Antti Häkkanenning aytishicha, Helsinki Rossiya nima qilayotganini juda yaxshi biladi va mudofaa strategiyasini aynan shunga mos ravishda shakllantirmoqda. Finlandiyaning tayyorgarligi shubhasiz maqtovga sazovor. Ammo Rossiya bilan chegaradosh boshqa Yevropa davlatlarida ahvol qanday? Sovuq urush tugagach, Yevropaning deyarli barcha davlatlari Finlandiyadan farqli o'laroq fuqarolik mudofaasiga e'tiborni susaytirdi. Bunkerlar tashlab qo'yildi. Ayrimlari omborxonalarga aylantirildi. Boshqalari esa butunlay sotib yuborildi. Yevropaning eng gigant iqtisodiyoti bo'lmish Germaniyada hozir atigi 579 ta bunker mavjud. Ularning umumiy sig'imi 480 ming kishiga mo'ljallangan. Bu holatdan jiddiy xavotirlangan Berlin joriy yil may oyida qiymati 10 milliard yevrolik fuqarolik mudofaasi rejasini ma'qulladi. Mamlakat sovuq urush davridagi kabi ulkan beton bunkerlar qurish g'oyasidan butunlay voz kechdi. Buning o'rniga Finlandiya tajribasidan o'rnak olib, yer osti avtoturargohlari, tunnellar va metro bekatlarini ikki maqsadli boshpanalarga aylantirishni tanladi. Shu kabi uyg'onish NATOning sharqiy qanotida ham kuzatilmoqda. Bugungi kunda Polsha mudofaa xarajatlarini NATO davlatlari orasidagi eng yuqori darajaga, yalpi ichki mahsulotga nisbatan 5% gacha oshirdi. Geografik joylashuv sabab Boltiq bo'yi davlatlari ham bu yo'nalishda tezkor harakatlarni boshlab yuborgan. Litva yangi fuqarolik muhofazasi qonunlari orqali 2 yil ichida boshpanalar sig'imini 2 barobarga oshirdi. Latviya ayrim jamoat binolari va yerto'lalarini bunkerlarga aylantirmoqda. Estoniya ikki maqsadda foydalanadigan boshpanalarni ustuvor yo'nalish sifatida belgilab, ularning barchasini real vaqt rejimida ishlaydigan raqamli tizimga kiritdi. Bundan tashqari har uchala davlat ham maxsus mobil ilovalarni ishga tushirgan. Favqulodda vaziyat yuz bersa,
fuqarolar telefon orqali eng yaqin boshpana, xavf-xatar ogohlantirishlari va favqulodda vaziyatga tayyorgarlik bo'yicha tavsiyalarni bir zumda ko'ra oladi. Shu bilan birga, urush yuz bersa, NATO davlatlarida ham Ukraina kabi Rossiyaga javob zarbalari berish salohiyati yuqori. Shu o'rinda bir savol tug'iladi. Xo'sh, Rossiya o'z aholisini qanday himoya qilmoqchi? Rossiya Favqulodda vaziyatlar vazirligi 2022-yilda mamlakatdagi Sovet davrida qurilgan radiatsiyadan himoyalovchi boshpanalarning 67% foydalanishga yaroqsiz ekanini aytgan. Ularning atigi 16% havo hujumi yoki ehtimoliy yadroviy zarbadan aholini himoya qilishga tayyor. Qolgan boshpanalarning aksariyati suv bosgan, yemirilgan yoki allaqachon omborxonaga aylantirilgan. Kiyevni 3 kunda egallash rejasi o'xshamagach, Kreml ham eskirib qolgan Sovet bunkerlarini qayta tiklash uchun milliardlab dollar mablag' ajratishga kirishdi. Bu tizimning haqiqiy ahvoli Ukrainaning zarbalari bevosita yetib borayotgan chegara hududlarida kuzatilmoqda. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, Belgorod viloyatida qariyb 1200 ta, Kursk viloyatida esa 800 ga yaqin fuqarolik muhofazasiga mo'ljallangan boshpana mavjud. Ammo mahalliy hokimiyat ularning aksariyati qarovsiz qolganini yoki zamonaviy xavfsizlik talablariga javob bermasligini tan olgan. 2024-yil oxirida Rossiya Kub M deb nomlangan yuk konteyneriga o'xshab ketadigan mobil boshpanalarni seriyali ishlab chiqarishni boshladi. Mazkur boshpana 54 kishilik bo'lim va texnik blokdan iborat va uni yuk mashinasi yordamida istalgan hududga olib borish mumkin. Ishlab chiqaruvchining ta'kidlashicha, u zarba to'lqinlari, parchalanuvchi metall bo'laklari, kimyoviy moddalar va yadroviy hujum radiatsiyalaridan himoya qiladi. Biroq Kub M boshpanalari odamlarning atigi 48 soat davomida himoya qilishga mo'ljallangan. Mavzuga qaytsak, ko'rsatuvimiz Finlandiyaning takomillashgan mudofaa tizimi haqida edi. Xolisona aytish kerakki, Finlandiya bunkerlar tizimida ham kamchiliklar yetarlicha topiladi. Avvalo, bunkerlar urushning oldini olmaydi. Ular faqat omon qolish uchungina. Agar haqiqiy yadroviy urush yuz bersa, bunker sizni qanchalik himoya qilishini oldindan bilishning iloji yo'q. Ba'zi tanqidchilarga ko'ra, bunkerlar yadroviy portlash yuzaga keltiradigan shiddatli yong'inga har doim ham bardosh bera olmaydi. Ikkinchi muhim kamchilik vaqt omili bilan bog'liq. Finlandiya bunkerlari odamlarni urushning dastlabki eng xavfli 2-3 kunlik bosqichidan omon saqlashga mo'ljallangan. Ammo Ukraina urushi ko'rsatmoqdaki, zamonaviy urushlar haftalar, oylar, hatto yillar davom etishi mumkin. Shu sababli bunkerlar uzoq muddatli qamal emas, balki to'satdan yuz beradigan hujum uchun yechim hisoblanadi. Uchinchi muammo tizimning o'zida. Finlandiyaning rasmiy tekshiruvlari ayrim boshpanalarda texnik nosozliklar mavjudligini aniqlagan. Bundan tashqari, bunkerlarni saqlash va ularga xizmat ko'rsatish davlat zimmasida emas. Bu vazifa mulk egalariga yuklatilgan. Demak, tizim millionlab odamlarning xavfsizligini minglab xususiy mulk egalarining mas'uliyatiga tayanib ta'minlaydi. Xulosa shuki, Finlandiyaning yer osti boshpanalari mutlaqo mukammal qalqon ham, behudaga qilingan sarmoya ham emas. Rossiya bilan 1337 kilometrga cho'zilgan chegaralarida ham bir qator noqulayliklar bor. Ayniqsa ularning katta qismi mutlaqo ochiqligi xavotirli. Bu yerda bosqinchining kirib kelishini qiyinlashtiradigan dengiz, daryo yoki ulkan tog' tizmasi yo'q. Chegaraning katta qismi hech qanday tabiiy to'siq bo'lmagan hududlardan tortilgan. U shunchaki o'rmonlar, botqoqliklar va aholisi juda siyrak bo'lgan kichik shahar hamda qishloqlar yonidan o'tadi. Chegaraga yaqin aksariyat aholi punktlarida bor yo'g'i bir necha ming yashaydi. Finlandiyada aholi soni bo'yicha Yevropaning hatto kuchli 20 taligiga ham kirmaydi. Yalpi ichki mahsulot hajmi bo'yicha esa zo'rg'a 20 talikdan joy olgan. Shunga qaramay, uning tasarrufiga qit'adagi salmoqli harbiy texnika majmualaridan biri va eng chiniqqan askarlardan iborat armiya bor. Albatta, harbiy kuch borasida Rossiyaning gigantligini tan olish kerak. Tanklar, raketa uchirish tizimlari, samolyotlar, harbiy texnikalarning ulkan zaxirasi. Biroq Ukrainadagi urush sababli bu zaxiralar kamayib bormoqda. Turli hisob-kitoblarga ko'ra, Rossiyada qariyb 1.300.000 nafar faol harbiy va yana 2 million nafar zaxiradagi harbiy xizmatchi mavjud. Finlandiya armiyasi esa son jihatidan kichikroq bo'lsa-da, qat'iyat, taktika va tayyorgarlik borasida Rossiya armiyasi yoki boshqa har qanday bosqinchi kuchga qarshi mardonavor kurashishga doim tayyor. Bu mamlakatning mudofaa kuchlari o'likan aholi yoki juda katta byudjetsiz ham ko'p narsalarga erishish mumkinligining yorqin namunasidir.